2021-2022 o'quv yilida respublika oliy ta'lim muassasalari magistratura mutaxassisliklariga qabul davlat buyurtmasi parametrlari bo'yicha 12900 nafar etib belgilandi. Bu o'tgan yilgiga nisbatan 2000 dan oshiqni tashkil etadi. Ta'kidlash kerakki, joriy yilda davlat oliy ta'lim muassasalarining magistratura yoki klinik ordinatura mutaxassisliklariga o'qishga qabul qilish 2 bosqichda amalga oshiriladi. Ayni paytda Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialida oliy ta'lim muassasasi tomonidan belgilangan tartib bo'yicha imtihonlarning ilk bosqichi bo'lib o'tmoqda va ularda 72 nafar abituriyentlar topshirgan bo'lib, shulardan metallurgiya mutaxassisligiga 26 nafar, foydali qazilma konlarini qazib olish mutaxassisligiga 46 nafar abituriyentlar hujjat topshirgan. Ikkita mutaxassislik yo'nalishi bo'yicha imtihon bo'lib o'tadi. Ushbu imtihonlar 2021 yil 17 avgust kuni tasdiqlangan rejaga muvofiq Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialida karantin qoidalariga amal qilgan holda tashkil etildi. 9:00 da boshlangan test imtihonlarida abituriyentlarga berilgan 50 ta savolning har biriga 2 daqiqadan vaqt ajratildi. Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialini veb-sayt orqali barcha javoblar e'lon qilinadi. 20 avgustgacha mutaxassislik fanlaridan kirish imtihonlarining javoblari har bir abituriyentni olgan yiqqan ballari davlat test markaziga oliy ta'lim muassasalari tomonidan topshiriladi. Imtihon jarayonida agar abituriyent o'zini savollardan yoki masalan javoblardan o'zini e'tirozi bo'lgan taqdirda bir kun ichida apellyatsiyaga ariza topshirishi mumkin. Hamda bir kunda apellyatsiya ko'rib chiqadi va abituriyentni e'tirozi qondirilishi mumkin. Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialida har bir mutaxassislik bo'yicha professor o'qituvchilardan iborat komissiya tuzilgan. Komissiya shay holatda turibdi. Agarda kimdir-kim e'tiroz bildirsa, abituriyentlarimiz bir kun ichida yechib berishi mumkin. Mutaxassislik fanidan bo'lib o'tayotgan kirish imtihonlari talaba bakalavr davrida 4 yil davomida mutaxassislik fanlaridan tuzilgan savollardan tashkil topadi. O'sha mutaxassislik fanlaridan 55%dan yuqori olgan abituriyentlarimiz keyingi orttirilgan kontrakt yoki kontrakt bo'yicha ham o'qishga qabul qilinishi mumkin. 2 yildan buyon Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialiga magistratura bo'yicha 20 ta o'rin ajratilgan bo'lsa, har bir mutaxassislik bo'yicha 10 tadan 20 tasi ham davlat byudjeti tomonidan ajratilgan. Mana shu 20 tadan tashqari abituriyentlarimiz kontrakt asosida ham o'qishi mumkin. Bu oliy ta'lim muassasasining o'zini imkoniyatidan kelib chiqqan holda qabul qilinishi mumkin. Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialida 2021-2022 o'quv yilida an'anaviy tarzda barcha kurslarimizda o'qishni tashkillashtirish rejalashtirilgan. Shuningdek, joriy yilda oliy ta'lim muassasalari tizimidagi o'zgarishlar xususida filial o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Orifjon Abdiyev shunday keltiradi. 2021-2022 o'quv yili qabul jarayonida magistratura mutaxassisligi bo'yicha yilgi imtihon jarayonlarida ancha o'zgarishlar bo'ldi. Kirish imtihonlari 2 bosqichdan iborat bo'lib, 1 bosqich oliy ta'lim muassasalarida mutaxassislik fanlaridan kirish imtihonlari olinadi. 2 bosqich esa xorijiy tillardan davlat test markazi tomonidan abituriyentlar o'rtasida markazlashgan holda davlat test markazi tomonidan imtihon bo'lib o'tadi. Mazkur kirish imtihonlarida jarayonlarni internet tarmog'i orqali onlayn tarzda efirga uzatish, nazoratni joriy etish maqsadida auditoriyada shaffoflikni ta'minlash, ota-onalar, kuzatuvchilarga imkoniyat yaratish maqsadida kuzatuv xonalari ham tashkil etildi. Mazkur filialning bakalavriatini tamomlagan Tursunali Ermatov ham magistrlik maqomini olish uchun bugun imtihonlarda ishtirok etmoqda. Imtihon shaffofligi juda yuqori, savollar o'rtacha. Inshaalloh talaba bo'lishimizga yanada mana shu bakalavriat ta'lim yo'nalishini magistrlik bosqichida ham davom ettirishga inshaalloh ko'zimiz yetadi. 50 ta savol tushdi jami. 50 ta savoldan endi o'zimiz sohamiz bo'yicha metallurgiya sanoat korxonalaridagi ishlab chiqarish soha, kimyoviy elementlar sohasi xuddi o'sha yo'nalishlardagi savollar tushdi-da. O'rtacha shaffoflik yuqori, savollar o'rtacha. Demak, imtihon jarayonlaridan qoniqmiz. Qoniqarli. Ishlaymiz shu 50 tadan taxminan
40'dan kam ishlamaganlarmiz inshaalloh. O'zimga ishonyapman. Omadingiz bersin. Rahmat. Eslatib o'tamiz, chet tillar bo'yicha 2-imtihon Davlat test markazi tomonidan tashkil etiladi hamda imtihon vaqti belgilangan tartibda e'lon qilinadi.